hammasi oddiy g'oyadan boshlanadi. G'oya tarix va kelajakni birlashtiradigan katta kuchdir. Bu kuch bizni ilm olishga undaydi. İlim esa g'oyalar natijasi. Har bir g'oya uchun sen qo'ygan qadam kelajakni o'zgartiradi. Sening har bir g'oyang dunyoni o'zgartiruvchi kuchdir. Sen ezgu g'oyalarni ilgari surgan buyuk ajdodlarning avlodisan. G'oyalaringni amalga oshirishga sen tayyormisan? Safimizga qo'shil. Bunyodkor g'oyalar bilan birgalikda odimlaymiz. O'zbekiston uchun 100 g'oya. Ro'yxatdan yangi O'zbekistonni sening g'oyalaring bilan quramiz.